Salom do'stlar, sizlar bilan Gamer Uz kanali. Men mana bu kompyuterxonaga keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kompyuter o'yinaga keldingmi? Ha, kompyuter o'yiniga keldim. Xo'p, unda qaysi biriga o'tiray? Xohlaganingga o'tiraver. Xo'p, menga tekinmi? Ha, sen birinchi mijozimizsan. Shuning uchun senga tekin. Xo'p do'stlar, mana shu yerga mana buni yoqamiz. Yoqdik. Xo'p, endi maza qilib o'ynaymiz. Xo'p, op, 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 op. Bos, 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 bos. Zo'r ketyapti do'stlar. Mana, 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 mana. Mana, mana. Ur, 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 ur. Gaz. Bos, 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 bos. Mana yetqazdim. Mayli, menga bo'laveradi o'ynaganim. Xo'p, endi polizimni tozalashim kerak. Ancha o'sib qoldi mana. O'sib qoldi hammasi. Xo'p, endi tozalamasam bo'lmas. Va merga topshirishim kerak. Xo'p. O'sib qolgan. Voy, mazza. O, mazza. Hop. Mana bularni ham oldik. Endi mana bularni olishimiz kerak. O'rtoqlar, videoga like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Biz darrov 70 tadan oshdik do'stlar. Hammani tabriklayman. 70 ta bo'lganingiz uchun. Xo'p, endi bosamiz, olamiz. Xo'p. Zo'r, zo'r. Zo'r hammasi. Endi bularni ekib chiqamiz. Bularni ham bitta suvga tushib qoldi. Hozir olaman. Xo'p. Endi mana bu kartoshkalarni ekamiz. Kartoshkalarni ekamiz. Hammasi yaxshi ketyapti. Xo'p, yomg'ir ham yog'ib qoldi. Hozir men yomg'irni yo'qotaman, shuning uchun men pauza qilaman. Mana yomg'ir yo'q. Endi bularni yerga topshirib kelishim kerak. Hosillarni. Bularni ilib qo'yaman. Xo'p. Assalomu alaykum men. Salom. Sizga hosillarni olib kelgandim. Ha, beraver. Ha, mana. Mana, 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 mana. Senga bitta ish bor. Qanaqa ish bo'ldi yana? Mana bu qishloq. Mana bu qishloqiga uy qurib berishing kerak. Ey, yo'q, men tekinga qilmayman. 2 stak izmurod. A, bo'ldi, bo'ldi, qilaman. Olaveraymi 2 stak izmurudni? Ha, olaver. Mayli, olamiz. Resurslarni ham olaveraymi sandiqingizdan? Ha, olaver, olaver. Ey, salom. Salom. Xo'p, endi bu resurslarni olamiz. Qurilishga kerak bo'ladi. Mana bu oynani ham olamiz. Xo'p. Mana bularni ham olamiz. Bizga kerak. Xo'p, endi quramiz. Xo'sh, qayerdan qursak ekan? Qayerdan qursak bo'ladi do'stlar? Kech ham bo'lib qoldi. To'xtanglar, bitta uxlab olishim kerak-da. Keyin Keyin quraveraman ertaga. Bo'lmasa kechqurun zombilar bo'lishi mumkin. Xo'p, endi uxlaymiz. Hammaga xayrli tong. Xo'p, endi qurishni boshlaymiz. Xo'p. Qayerdan qursak bo'larkan? Xo'p. Qaysi yer yaxshiroq? Tanlaymiz, qaysi yer yaxshiroq deb o'ylayman. Deb o'ylaysiz, qaysi bir yaxshi? Kelinglar, mana shu yerdan quramiz. Yo'q, bo'lmaydimi? Mana bu, qaysi, mana shu yer yaxshimi yoki? Yo'q, bo'lmaydi bu yer ham. Xalaqit berib qoladi. O, mana shu yer zo'r, mana shu yer zo'r. Birinchi mana bu yerni tekislab chiqishimiz kerak. Xo'p, men ko'p gapiryapman, chunki sizlar zerikib qolasiz. Agar men gapirmasam, sizga juda ham zerikarli bo'ladi. Shunaqada. Xo'p, mana bularni ham quramiz, olamiz. Xo'p, katta bo'lsinmi yoki kichkina bo'lsinmi? Katta bo'lsin, yo'q bo'lmaydi. Lekin ko'p resurslar bor. Agar men kichkina qursam, vaqtimni tejayman. Agar men katta qursam, bo'lmaydi. Keyin merga kirib qolishim mumkin. Pulingga yarasha qilmabsan deb. Ha, mayli, qilaveramiz katta qilib. Xo'p. Bularni ham yana bitta. Ey, yo'qol sen. Xo'p. Mana. Xo'p, endi toshlarni qo'yib chiqamiz. Qo'yamiz. Agar video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Xo'p, bosamiz. Bosamiz deb quramiz. Mana bu kirkani ham olishim kerak endi. Bizga lopatka kerak emas endi. Xo'p. Mana bularni qilamiz. Mana xato ketdi. Xo'p. Mana buni olamiz. Mana buni olamiz. Nega deysizlar, mana bu chekkalarga daraxt qo'yamiz-da. Xo'p. Nima qilyapti? Nima yo'q-ku. Yana turishadilar shu yerda. Xo'p, endi 1 2 1 2 nima qilib qilib bo'lmayapti demoqchi edim. Mayga uzr. Xo'p. 3 4. Hoppa. 1 2 3 4. 1 1 2 3 4. Voy, xato ketdi, xato. Hammasi to'g'ri bo'lishi kerak. 1 2 3 4. Bular kerak emas. Bu kerak emas bular. Xo'p, endi mana bularni qo'yib chiqamiz. Xo'p. Men sal kasallandim. Kasallanmadimda, tomog'im sal og'riyapti. Lekin shunda ham sizlarga video chiqarib beryapman, hammasi sizlar uchun. Shuning uchun kanalimga obuna bo'ling. To'xtanglar, mana shu yerdan o'rtadan mana bunaqa qilib qo'yish kerak. Endi zo'r bo'ldi. Taxtani mana bunaqa daraxtni qo'yib yubordim. Mana. Mana. Ana uni olib kelamiz, mana olamiz. Xo'p, zo'r chiqyapti-ya, zo'r. Takoy bo'lib turadi. Mana bu yerga oyna kerak emas, chunki mana bu yerda qo'shni bor. Shuning uchun kerak emas. Mayli. Xo'p, bularni qilamiz. Hoppa, hoppa. Mana bu yerga oyna kerak. Xo'p. Katta oyna qilamiz bu yerga. Mana. Xo'p. Mana bu yerga ham oyna qilamiz. Oyna kerak emasmi yoki bilmayman. Xo'p, mana shu yer oyna bo'ladi. Zo'r bo'ldi. Endi tepasini tosh bilan yopamiz. Xo'p. Tepasini tosh bilan yopamiz. Xo'p. Zo'r bo'lyapti-ya. Ha, zo'r bo'ladi. Chunki men buni men quryapman. Shuning uchun meniki zo'r bo'ladi. Men qurganim zo'r bo'ladi. Xo'p. Hay, yo'qolsan. Yo'q, yo'qolmayman. Nimaga yo'qolmaysan? To'rgim keldi-da. Ay, yo'qoldi mana. Jitellar asabni buzadi faqat. Boshqasini bilmaydi asabni buzishdan. Xo'p, qilamiz. Xo'p. Zo'r bo'lyapti. Mana, mana, mana. Mana shuni qo'ysak bo'ldi. Ana buni ham olamiz. Buzil. Xo'p, zo'r bo'ldi. Endi eshikni qo'ysak bo'ldi va nihoyat. Eshik qani? Eshik qani do'stlar? Eshik qani? Eshik. Hamma yasab olamiz. Eshik olgandim lekin. Xo'p. Hoppa. Buni ham olamiz. Mana buni olib qo'ysak bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Do'stlar, shu joyda videomiz tugaydi va o'z nihoyasiga yetdi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.